Rossiya Federatsiyasining Tyumen viloyatida Army 2021 o'yinlari doirasida xavfsiz marshrut musobaqasining final bahsi bo'lib o'tdi. Musobaqa shartlariga ko'ra xavfsiz marshrut ishtirokchilari muhandis razvedka dozori IMR 2 to'siqlarni tozalash mashinalari va BAT 2 yo'l yotqizgichlari yordamida 3000 metrli to'siqlardan o'tish, kolonnalar harakati uchun minalardan tozalash, yo'llarni jihozlash va TMM og'ir mexanizatsiyalashgan ko'prigi yordamida 40 metrli o'tish joyini qurishi kerak. Adrievskiy poligonida bo'lib o'tgan final bahsi juda ham shiddatli va qiziqarli bo'ldi. Unda ishtirokchi jamoalar zamonaviy muhandislik ko'nikmalarini namoyon etib, g'oliblik uchun kurash olib bordi. Yakuniy natijalarga ko'ra, birinchi o'rin mezbon davlat vakillari Rossiya jamoasiga, ikkinchi o'rin esa O'zbekiston va uchinchi o'rin Vietnam davlati jamoalariga nasib etdi. Xavfsiz marshrut jamoasini ushbu g'alaba bilan tabriklab, boshqa jamoalarimizdan ham mustaqilligimizning 30 yilligiga munosib tuhfa kutib qolamiz.